Azat Nazar mikrofonu aldı Sarvar Osman. Bugün Taşkent'ten publisist Şaraf Ubedilev. Şaraf Hakan, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. 6. yanvar günü yaklaşıp durupmuz. Keçe 5. yanvarda 25'te okurukta koşumça saylov oldu. Tekrarı avaz verildi. Ve Merkez Saylov Komisyası bugün ilan kıldı. Saylov tügedi, yakınıcı yetti. Kanunçilik Palatası şekillendi de beyanat verdi. Siz burumuz şu saylovunu kuzatıp geliyorken adamsız 4 yıl aldığınız saylovdan bu gelgisinin nima farkı buldu? Nima özgürüz sezdiniz siz? Şimdi 4 yıl avvalgisinmez. Agar 5 yıl avvalgisi. 14 yıl şimdi bir 50 yıllık saylovda guvahımın. 50 yıllık. Sovet davrını saylovlarını bilemem. Size yaşlı uzun. 80'inci yıllarda 2 Mart'ta Şahar Sovet'i deputat bugün ben. Qayerdan bo'lganligimni keyin bilganman, ochiq gap. O'sha Toshkent oshxonasi redaktorligimda. Endi kommunistcha saylovlar edi. Kommunistik saylov endi qiziqda, Sarvarjon. Birinchidan o'zi saylov bo'yicha men mutaxassis emasman. Shu bugungi saylov komissiyasining raisi menga mutlaqo yoqmaydi. Uni bir allaqachon o'zi bultur nima deydi, avvalgi prezident saylovidagi o'zini tichishi, o'zini tuturuqsizligi, prezident saylandi deganda turib o'ynab yuborganligi, bu ana Fransiyada bir haligi kinosi bor, nima deydi, Откройте полиция deydi, o'shanda bir narkoman haligi hidlab olib o'ynaveradi-yu. Yo, endi o'shanga o'xshab u qadar shaxsiga tegmaylik. Yo, mayli, endi qarang, siz endi saylov komissiyasining raisini kuyovlikka tanlayotganimiz yo'q. Yo, quloq soling, endi mana qarang. Mana shu odatingiz sizda. Sizni mana shu odatingiz umuman o'zingizga necha marta yozadi odamlarni bo'lavermang deb. Endi bularga baho bersakda siz o'tiring. Shaxsi nimaga shaxsi? Men uni narkoman deyotganim yo'q. Men uni nima deyman, o'zini mavqeyiga mutlaqo munosib emas deyapman. Endi chiqib mana ertaga yana o'ynasa, bu prezident sharmanda qilish bo'ldi-da, ochiq gap. Demak, endi bugungi saylovlarda, bugungi saylovlarda yoqmadi va yo, men lekin shunga qaramay. Raisda, shundoqmi? Yo, shunga qaramay. Shu saylov komissiyasini Xalbutayev degan mas'ul kotibi bor ekan. Shuni men ilgari deputat ekan, deputatlik paytida balki unchalik sezilmagandir. Lekin 2-3 marta internetdagi suhbatini, muhokama, mushohada quvvatini ko'rib juda ham xursand bo'ldim, ochiq gap. Juda ham xursand bo'ldim. Kun uz bilan yana kim bilandir suhbatlarida judayam mavqeida o'zini darajasida ekanligini bildim. Endi bu men raisni juda yaxshi bilaman, ilgaridan bilaman. Bu eski kommunistlarni ham haligi kommunisti, eski CK'ni admin otdelini boshlig'i. Endi mayli, men uni aytmoqchimanki, o'zi juda katta perelom o'zgarishlar paytida saylov komissiyasi raisini yangilab turish kerak. Yangilab turishga, endi Karimov davridan keyin yangi saylov boshlandi, yangi O'zbekiston deyapmiz. Bitta yangi rais bo'lsa yomon bo'lmasdi-da, masalan, o'sha saylovda. Demak, o'zgachaligini sezmadingiz. Karimov davrida. Ha, o'zgachaligini mana o'sha sezmasligimga sabab o'sha rais bo'ldi. Chunki shuncha ham eski tartiblarni qo'zg'adi, masalan. Birinchidan O'zbekistonda yarmi bilan qanaqadir shartnoma tuzib chiqdi. Endi butun dunyoda shunaqa qilmaydi. Men biron marta Amerikada yoki boshqa demokratik mamlakatlarda butun haligi nimalar bilan amaldorlar bilan turli tashkilotlar rahbarlari bilan shartnomalar tuzib shular bilan hamkorlik qilish. Endi mana chet eldan tortilgan odamlar 800 qancha odam kelgan ekan, ochiq gap. Mayli, endi kelganini men qoralamayman, balki bu O'zbekiston uchun yaxshidir. Bugungi yangi O'zbekistonni ko'rsatadigan joylari hamcha ko'p. Lekin shuni bir xillari men 7-chi marta, 6-chi marta kelishim deydi. Bu nima balo bu? Bizni saylov komissiyasi bilan Absalom bilan nima deydi bu haligi endi qo'palon bo'lsa aytaman, nima bir shartnoma tuzib olganmi alohida? 6 marta ham keladimi bitta odam? Nahotki o'shani bir aytaylik, qaysi mamlakatdan kelishiga qat'iy nazar bir yangisi kelsa bo'lmaydimi? Mana bular yig'ilib kelib bugungi
ancha muncha katta o'zgarishlarimizga, ancha muncha jiddiy o'tgan saylovimizga Abdusalomov juda qattiq soya soldi. Qattiq soya soldi. Yana men bitta ariq qilgan joyim o'zi bir nima deydi, bir nima uchrashib qolish imkoniyatim bo'lmadi, lekin alohida telefon qilgim kelmadi. Respublikada prezident qayerga borsalar nuroniylar bilan salomlashadilar, nuroniylar bilan alohida suhbat quradilar, nuroniylardan manimcha uni buni jiddiy ham so'raydilar. Abdusalomov mana shu yoshlar tashkiloti qanaqadir tashkilotlarni hammasi bilan imzo qildi, lekin nuroniylardan bironta odam chaqirgan yo'q. Ha, mana komissiyasi ham yo'q. Abdusalomovga nima uchun qayrab qolgani? Yo'q, uni ichim emas, Sarvarbekda. Men nuroniydagi hamma narsaga haligi bir da'vogar odam emasman, lekin nuroniyni safida ochiga shunday odamlar bor. Men buni oddiy qilib aytadigan bo'lsam, bu yil respublikada qahramonlik unvoni ham jamiki ijtimoiy tarmoqlar ichida yagona aytaylik nuroniyga berildi. Bizni Samarqand viloyati raisimiz Hasan Norbekovichga va nihoyat darajada munosib. Endi bunday munosib odamlar kam emas. Endi ana o'sha Sharof aka, to'xtang. Siz komissiyaning kambag'alligini aytaman. Ozod Nazar nuroniy jamg'armasini reklamasi uchun emas. Mavzuga qaytamiz. Karimov davridagi parlament saylovlarini Mirziyoyev davridagi birinchi parlament sayloviga bir qiyoslab bering desam, shu o'zgachaligi yo'qligini faqat bir kishiga, Markaziy saylov komissiyasining tarkibiga ham, bir kishi emas, komissiyaning tarkibiga bog'lab qo'ydingiz. Boshqa komissiyaning tarkibida ham, komissiyaning tarkibida ham butun umri biron joyda adolatli og'zini ocholmagan, bironta oldingi majlisda ham keyingi majlisda ham biron bir nazarga tushmagan. Endi men ularni ayblamayman, chunki ularda tarkibini tuzgan odamni aytdim sizga. Komissiyani, lekin komissiyani raisini ham tarkibini ham bir chetga qo'yamiz. O'zgachalik sezdingizmi, sezmadingizmi? Yangi saylovlar deyishdi, yangi O'zbekiston, yangi saylovlar degan shior ostida o'tdi bu saylov. O'sha yangiligini nimalarda sezdingiz? Endi sezilgan joylari yetarli bo'ldi. Mana ochiq gap, 25ta okrugda birinchi marta nomzod o'tmaganligi Oliy Majlisga. Oliy Majlisga qo'yilgan odamlarni aytaylik, ilgari biz juda ko'pincha ko'rganmiz, bilganmiz, xalq juda yaxshi bilgan, kim o'tishini oldindan aytib turgan. Bu safar uncha-muncha odam kashfiyot qila olmadi, karomat qila olmadi. Kim o'tishini uncha-muncha odam topa olmadi. Menimcha haligi bir aytadiganlar bor edi-ku, nima deydi haligi bir momomiz ham bor edi-ku, Bolgariyadan chiqqan. U kelganda ham aytolmasdi. U ham aytolmasdi. Keyin aytaylik, haligi nima ham aytolmasdi avliyolar ham. Shuning uchun ancha avliyolar aytolmaydigan ishlar bo'ldi. Buni tabriklash kerak. Buni xalqimiz ham sezdi. 25 ta Oliy Majlis deputati o'tolmasligi qandaydir saylov ishimizdagi bir chalkashlikka o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin aslida bu hech qanaqa chalkashlik emas, hech qanaqangi haligi kutilmagan hodisa emas. Bu bizni demokratik saylovdagi jarayonlarimizni bir martaga ko'rsatdi. Endi Sharof aka, unutib qo'ygan bo'lsangiz kerak, 5 yil oldingi o'sha Karimov davrida bo'lgan parlament saylovida ham bir necha okrugda takroriy ovoz berish bo'lgan. Bu juda ham demokratiya belgisi emas. Men boshqa narsaga e'tiboringizni qarating. Bu darajada bo'lmagan. Qarang, men sizga bitta eng menga ta'sir qilganini aytay. O'zim ochiqqa hali mana qayta saylov kecha bo'lib o'tgan bo'lsa, bugun men hali matbuotga berib ulgurilmadi, lekin televideniye bergan ekan, keyinchalik bildim men, kunduzi prямой to'g'ridan to'g'ri translyatsiya bo'lib o'rta Abdusalomov ancha muncha ma'lumotlar bergan ekan. Men uzadan hozir ko'rib qoldim, lekin to'liq ma'lumotlarga hali ega emasman, lekin bitta narsa judayam meni xushnud qildi, ochiq gap. Xo'sh. Men Guliston degan rayonda
tuman hokimi haqida ancha gaplarni eshitib yuraman. Xudoga shukur, o'sha yerda men nima deydi, birinchi sinfga o'qishga borganman. O'sha yerda o'rta maktab bitirganman. O'sha yerda xullas hech aqrobolar yashaydi. Endi bu nima uchun alohida ma'lumot uchun kerak emas, lekin men o'sha tumanda hokimi ochiq gap oti esimda, onda-sonda ijlatib yani qulog'imga chalinardi, hozir hech oti ham esimga kelmayapti. Tuman hokimiyatini yo tuman kengashini deputatligiga o'tmadi, tasavvur qiling. Men shuni qiziqdim bundan hafta 10 kun oldin, shu gapni eshitganda 4-5 ta o'zim biladiganlardan nimaga desam, ya bu kelib deydi, bir ahvolni ko'rsin deydi, bu zarbdor. Zarbdor saylov uchastkasida 3,000-4,000 saylov nimasi bor ekan, saylovchilari deyarli 100% o'chirdik deydi, lekin o'zini ko'p chaqirdik, kelmadi deydi. Keyin men viloyat rahbaridan ham so'radim, ozmas o'sha yerdagi tartib intizom obodonchilikka umuman qaramagan ekan. Yo'llar abgor, boshqa narsalar abgor. Xullas, saylovchilar o'zini huquqidan juda yaxshi foydalandi. Lekin endi mana keyingi saylovda shuni ortidan ajab bo'pti degan gap bo'pti. Keling endi. Ha, ajab bo'pti, lekin keyingi saylovda yana ajab bo'ptiki, keyingi saylovda endi ancha muncha o'yin bilan o'tibdilar. Lekin men endi bir iltimos qilmoqchiman. Ha, ajab bo'lmadi. Kengash a'zolaridan, yangi sostavdan, birinchi o'sha hokimni o'zlaridan. Hurmatli hokim, kengashgaki bir nimada o'talmasiz, keyingilarda shunchalar o'yin qilsiz, endi hokimlikka da'vo qilmang. Uyat bo'ladi. O'zingizni tumaningizda tuman kengashigaki o'talmay shunchalik aliglarni aylantirib, shuncha ming saylovchini nafratini qozongan ekansiz, endi bir marta hokimlikni ham bir chetdan tomosha qiling. Deputat bo'lishingizga qarshi emasmiz, lekin hokimlikka o'tsangiz, hokimlikka saylanib olsangiz, endi o'sha sizni tavsiya qilayotgan viloyat hokimi ham agar shunga jur'at qilsa, bittagina zarbdorda emas, o'sha tumanda minglab odam sizga nafrat bilan qarashligini siz ko'z oldingizga keltiring. Iloj bo'lsa bu safar bizni yangi O'zbekistonimizga malomat keltirmang. Sharof aka, endi eshiting. Endi Toshkentga qaytamiz. Jizzaxdan Toshkentga qaytamiz. Yo'q, Jizzax emas. Sirdaryo bilyapti. Sirdaryodan. Sirdaryodan. Xo'p. Toshkentga qaytamiz. Siz aytdingiz, to'liq ma'lumot menda yo'q dedingiz. To'liq ma'lumot menda bor. Qonunchilik palatasi Markaziy saylov komissiyasining 6-yanvar kungi bayonotiga qaraganda to'liq shakllandi. Men hozir raqamlar, partiyalar nomlarini, raqamlarini aytaman. Boshimga taqqillatmay turing. Sizgagina emas, tinglovchiga ham kerak bo'lgan ma'lumotlar. Qarang. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi 53 ta o'rin egallabdi. 5 yil oldingi saylovda 52 ta edi. Milliy tiklanish 36 ta o'rin egalladi. 5 yil oldingi saylovda ham 36 ta edi. Adolat 24 ta, 5 yil oldingi saylovda 20 ta edi. Xalq demokratik partiyasi 22 ta o'rin egalladi. 5 yil oldingi saylovda 27 ta edi. Eng qizig'i, qarang, ekologik harakat 5 yil oldin Karimov o'zi tayinlagan 15 ta joyni alohida ajratib bergan, bu gal ham ekologik partiya 15 ta o'rin egalladi. Demak, partiyalarni parlamentda egallagan o'rinlari miqdoriga qaraydigan bo'lsak, 5 yil oldingi parlamentdan mana bugun shakllanayotgan parlamentni farqi yo'q. Nega shunday bo'ldi? Endi siz haliga son nuqtai nazardan aytyapsiz. Son nuqtai nazardan. Lekin men soniga emas, sifatiga ko'proq e'tibor qaratish kerak deyman, chunki o'sha sonlar o'rnida yangi sifatlar, yangi deputatlar paydo bo'lgani aniq. Biroq men aytdim, saylov komissiyasining raisi faoliyati haqida aytdim. Mana shu yerda u kishining ham ozroq hissasi bor. Endi xayriyat, ayrim viloyatlarda ancha-muncha o'zgarishlar bo'ldi saylov sifatida ham. Lekin bir 26 tami deputat eshitdim avvalgi saylovdan qolgan deb.
yangi saylovda ham deputatlikka saylangan deb. Lekin men avvalgi tarkibdagi deputatlardan qolsa bitta odamni qolishiga rozi edim. Bitta odamni. Xo'sh. Qolgan hammasini almashtirish kerak edi. Qolgan hammasini. Biz saylov muddatimiz 4 yilmi? 4 yilmi? 5 yil. 5 yilmi? Ana 5 yil bironta karomat ko'rsatmagan, bironta xalqqa astaydil bir qancha o'zgarishni ichida yashab, yangi O'zbekistonga kirib kelgan siyosatimizga bironta yangilik qo'sholmagan odamlarni yana deputat bo'lishini men ochiq gap unchalik hazm qila olmayman. Agar qolish kerak bo'lsa, bitta Kusherbayev qolish kerak edi. Men uni qolganligini eshitib juda suyundim. Shaxsan Kusherbayev bilan men nima sirtdan tanishman. Sirtdan. U meni biladimi, bilmaydimi qat'iy nazar, lekin men uni jurnalistligini ilgari tuman adashmasam Yangi yo'l tuman gazetasi redaktori bo'lganligini. Mana men bitta shu odamni xizmatini aytay. Mana mendan boshqa qolgan deputatlar xafa bo'lsa, men ularga bitta savol bilan qarayman. Xo'p, Kusherbayev uy joylarni, mulklarni sinos deb bir qabul qildik endi hali buzish. Sinoslar masalasini ham qonun orqali qonunga yuklaylik deb chiqqan deputat yagona Rasuljon Kusherbayev bo'ldi. Yagona. Endi biz qancha vaqt dodladik, faryod qildik. Majburiy mehnat, majburiy mehnat. Endi majburiy mehnat bizda yo'q deb qancha arboblarimiz ko'kragiga urib chiqdi, u zamon ham o'tib ketdi. Lekin majburiy mehnatni qonun jihatidan parlamentni bir qonunini yarataylik deb birinchi chiqqan odam ham Rasuljon Kusherbayev bo'ldi. Kusherbayev. Endi mana shu kecha kunduzda o'zingiz ko'tardingizmi, Ozodlikda gap bo'ldi, ko'proq BBCda gap bo'lyapti. Blogerlar masalasi. Anjonli bloger. Faqat anjonli emas, umuman to'la qolib qamalganini aytayapman-da, qamalganini. Yo, qamalmagani qolmagan buni. Hammasini olib borib tiqib qo'yish shart emas. Hammasini orqasida ayg'oqchi bor. Hammasi hali sirtmoqda turibdi. Hali juda ko'p viloyat rahbarlarimiz bloger kimligini tushungan yo'q. Bloger kimligini tushungan yo'q. A prezidentimiz Samarqandda o'tgan xalqaro anjumanda jamiki qatnashayotgan blogerlardan suratga tushdi. Bularga yetib bormaydi. Bunaqa narsalarga yetib bormaydi. A blogerlar haqida birinchi marta prezidentimiz o'zini dakladida, Kanissa bayrami dakladida, undan keyingi chiqishlarda a blogerlar bizni mamlakatda axborot tayanchlari, bizni xalqimizning ko'zi, idroki deb bir necha marta aytdilar. Lekin shunga qaramay, blogerlar haqidagi bugungi gap-so'zlarga, qama-qamalarga bironta deputat birontasi munosabat bildirgan yo'q. Hatto shu saylovda qatnashayotganlari ham, ketayotganlari ham bir o'zini fikrini aytish kerak. Senatda ham o'tiribdi. Senatda ham qanchaligi O'zbekistondaligi nimasi arboblari o'tiribdi. Men hayronman. Boyaroq aytdingiz, siz sonni aytyapsiz, lekin sifat o'zgardi. Yangi parlament sifatli bo'ladi degan gapingizni o'zingiz zid gap gapiryapsiz. Endi mana bilasizmi, hali ham bizni deputatlarni kim boshqaradi? Deputatlarni saylanguncha ham, saylangandan keyin ham bizni viloyat hokimlarimiz nihoyat darajada bir necha oydan beri umuman hamma ishni yig'ishtirib qo'ygan, shu bilan shug'ullanadi. Men buni jazmimdan bilaman. Juda yaxshi bilaman, ichkaridan bilaman. Tak, qo'liga qalam olib olib, har kuni o'tirib kimdidir chizadi, kimdidir yozadi, kimdidir aytaylik ovozini hisoblab o'tirib. Bunda mana shuni kasofatiga bular buni kim fosh qiladi? Kim aytadi? Kim olib chiqadi? Bloger o'sha blogger ko'ziga balo bo'lib ko'rinayotganda eng nimasi chempioni bu Farg'ona. Farg'ona. Mana men bir ikkita ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyat hokimini matbuot kotibiga aytilgan adresiga aytilgan nimalarga unchalik qo'shilmayman. Ochig'i sababki endi nima qilsin u bechoralar, nima qilsin? Butun atrofdagi
aytaylik hokimga labbay deb turishga majbur bo'lganlar nima qilsin? Hokimlarga juda ko'pdan ko'p, haddan tashqari ko'p huquq berib yuborilgan, haddan tashqari. Mana o'sha bir ma'lum muddatlarda ish manfaati o'ylangan, jamiyat manfaati o'ylangan, hokimlar ma'lum bir zamonlarda ochiq gap prokurorni qo'liga qarab qoldi, SMBni qo'liga qarab qoldi. Aman davralarda hokim shu milisalarga, prokurorlarga choy suzib o'tirganlarni ko'rganman-da, ichimdan ezilganman. Avvalgi partiya rahbarlarini mavqeini havas qilganman. Men bitta gap endi siz to'xtatmang, men bitta nimani aytib to'xtamish Boymirov degan oldindan iltimos qilaman. To'xtamish Boymirov degan Jizzax obkomining birinchi sekretari bo'lgan. Xudoga shukr, men butun umrim juda shu odamni yaqinida bo'ldim. Markazkomda birga ishladim. U kishi Galodni 36 yoshda Galodni Sepstroyda rahbari bo'lib, Lenin mukofoti laureati bo'lganda eng birinchilardan borib tabriklaganman. Muxbir edik unda, boshqa edik. Aytmoqchiman, mana shu odam Jizzaxqa birinchi sekretar bo'lganda birinchi majlisda ushbu odamni ishdan bo'shatgan. Bo'shatishni talab qilgan. Bo'shatgan ham. Shuni bittasi prokuror. Prokuror. Ikkinchisi harbiy komissariatni boshlig'i bo'lgan. Так. Uchinchisi yana o'shaligi maxfiy idorani boshlig'i bo'lgan. Ular hokimiyatni mensimas ekan. Viloyat obkomida obkomida obkomni majlisiga ko'pincha o'rinbosarini yuborar ekan. Shunda bu kishi birinchi majlisda o'rinbosarlarini turg'izib aytgan ekan. Так. Bu faktni tunji zaflar biladi. Rahbarlaringizga yetkazib qo'ying. Viloyat obkomini majlisiga, byuro majlisiga mensimay qaraydigan bo'lsa, viloyat partiya qo'mitasi ham ular bilan o'zining aloqasini to'xtatadi degan, ular qancha harakat qilgan. Hatto Sharof Rashidov ishgacha chiqqan, hali harbiy komissariatni boshlig'iga turkuvo orqasiga tikka turgan, turib olib, siz haqingiz yo'q bo'shatishga deb, boshqa yulduzlik deb. Uchchalasi ham ishdan bo'shatgan shu odam. Uchchalasiga prinsipialni ishdan bo'shatgan. Bugungi viloyat hokimlari kurashadigan bo'lsa, mana shunday zo'rlar bilan kurashsin. Mana shunday viloyatni rahbariyatni, xalqini hurmat qilmaydigan, majlislarini, yig'inlarini, kengashlarini hurmat qilmaydigan odamlarni birontasini bunday ko'tarib, ko'rsatib, qani ularni birontasini joy-joyiga qo'yib qo'ysin. Bir Andijon hokimi. Xo'p, men to'xtab turing endi. Andijon hokimi blogerda byudjetlarda tirqishidan bunday bir qaraylik deganiga muncha sapchiydi o'rta Abdurahmonov. Chunki ishtonsiz nimadan hadik oladi? Ishtonsiz cho'pdan qo'rqadi. Ana shu cho'p bo'lib qoldi bloger hozir ayrim viloyat rahbarlariga. Endi o'zi bu byudjet degan narsa ochiq-oydin bo'lishi kerak. Matbuotlarda qayta-qayta chiqib turish kerak. Endi bu ochiq-oydin bo'lsa, Shuhrat Abdurahmonov qanday qilib masjidga Cobalt mashin beraladi? Yoki Shuhrat G'aniyev qanday qilib klasterda onasiga dirkillab turgan opachamizga paxta dalasini ichini ko'rmagan ekan. Bir kela paxta terib bironta xirmonga qo'shmagan. Haligi dirkillab turgan onaxonga Malibu mashinasini kaltini topshiradi. Ana shu ahvol. Endi men buni juda ko'p analiz qilib, ko'p gapirdim bular haqida. Endi men o'ylaymanki, bugun deputatlarga murojaat qilmoqchiman. Так. Mana shu bulo ana Xorazmdiki ham. Xorazmdiki ham endi uni kasal dedi, boshqa dedi, hamma balo siyosatni g'o'rligi. Shu Xorazm rahbari ham, так. Ana shu blogerlarni tushunib yetmagan. Blogerlar buni yangi O'zbekistonda jangchilari ekanligini, keyin qolaversa demokratik jamiyatning birinchi belgilari ekanligini. Ilgari yo'q edi. Bunaqa blogerlarga ilgari umuman kun yo'q edi. Chiqa olmasa hech joyda. Shularni bizni demokratik o'zgarishlarimizda bo'g'izlayotgan, nafasini o'chirayotgan, ularga janozasini oldindan o'qib qo'yotgan mana shu Kanada mana shu usta hokimda viloyat kengashida men deputatlar ovoz bermasligiga, kengash raisi bo'lishiga qarshilik qilishini o'chirib tashlashligini bugungi O'zbekiston ziyolilarini nomidan desam endi haqim yo'qdir balki, lekin bir ziyoli sifatida, bir jurnalist sifatida
o'sha viloyatda deputatlarga aytmoqchiman, mana shu hokimlarga impichment e'lon qilishini, shularni mana shu senatga saylanmasligini, bugungi shunga taalluqli odamlardan bir taklif sifatida, iltimos sifatida iltimos qilmoqchiman. Xo'p, xulosa qilaylik. Boyaroq aytdingiz, blogerlar har bir blogerni ortida ayg'oqchi bor dedingiz. Keyinroq aytdingiz, deputatlarni tizgini viloyat hokimlarida dedingiz. Ha, bas shunday ekan, bu yog'i qandoq bo'ldi endi? Ha, endi shundoq bo'ldi-da, mana o'sha har bir blogerda qayerga kirib chiqishini, kim bilan uchrashayotganligini bilib turibdi bular. Kuzatib turibdi. Qarang, mana shu nima bo'yicha ham Andijonda nima Nuriddinov, Otabek Nuriddinov, Otabek Nuriddinov masalasida ham bittagina Kusherbayev prokuraturaga murojaat qilyapti. Umuman axborot berishini, boshqa nimalarga ham aytaylik, shularga o'zining munosabatini bildiryapti. Davlat mulozimlari til biriktirib, blogerni qamashdi deb bahosini beryapti. A qolganlar shurmasa ozroq o'zingizni ham do'stingizni deputatni ozroq qo'llab-quvvatlasangiz bo'lmaydimi? Ozroq ham fikr bo'lsang, o'zingizga qo'lingizni ko'tara olmaysiz. Boshingizni ko'tara olmaysiz. Akopda yotasiz butun umr. Lekin biror mukofot bo'lsa, akopdan haligi nimaday bo'lib, haligi samolyotda qulaganda otiladigan haligiday bo'lib chopib chiqasiz. Endi insofingizni bersin, deputat degan otingiz ham bu ham bir vaqti bilan o'tib ketadigan narsa. Deputatligingiz g'alvirdan ko'tarilganda nima qoladi? Mana bugun 150 ta deputatni 90% atstavkaga ketdi. 80%. O'shalarni bir joyga borganda odamlar yuziga, odamlarni yuziga qanday qaraydi? 5 yil umrini bekor o'tkazdi. 70-80% deputat bekor o'tkazdi. Qabul qilgan qarorlarini ham, qonunlarini ham mag'zi pichligini hukumat o'zi tan oldi, hukumat. Shuning uchun endi deputatlarga juda katta vakolat berilyapti. Mana demokratik jarayonda deputatlarni bugungi hayotda ko'rishga prezidentimiz imkon berdilar. Deputatlar tumanda tuman hokimini saylasin dedilar. Viloyatda viloyat hokimini saylashda, kengash raisini saylashda nimaga imkoniyat beryapti. A bundan foydalanaylik endi. Bundan bir mamlakatimizda siyosiy jarayonlarni o'zgartirishda foydalanaylik. Bu muddat ham o'tib ketadi. Arzimagan paytda o'tib ketadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, 3-4 ta viloyatda bugun viloyat rahbarlari o'zlari qilgan alkashliklar, chalkashliklar, o'zlari qilgan og'ir ishlarini malomatini prezidentni yelkasiga ortayapti. Butun dunyoda blogger qamalsa, u mamlakatda ham, bu mamlakatda ham, mamlakat ichida ham hammasi Shuhrat G'aniyevni bilavermaydi. Shuhrat Abdurahmonovni ham tanimaydi. Endi Shuhrat Abdurahmonov mana yana esimga tushib qoldi, haqorat qilgan deb uni bir matbuot kotibi bor ekan. O'sha matbuot kotiblarni bir yerda tasdiqlaydigan bir idoramiz bor, matbuot vazirligimiz. O'sha vazirlik allaqachon ishonchsizlik bildirishi kerak. O'sha nima aytayaptiki matbuot kotibi, bu Andijonni imijini pastga tushirdi deydi. Andijonni imijini o'rtoq matbuot kotibi, sizni men familiyangizni hozircha yaxshi eslolmayapman, adashmasam Andijon nimasini esimga kelmayapti. Siz ham esingizga kelmayapti, siz ham esingizga kelmaydigan narsalar bormi? Xullas, ana o'sha nimamiz, og'aynimiz aytayaptilar, mana men bir joyga buni turtgan ekanman, Mirzohid Botirov degan hamkasbimiz ekan, Mirzohid Botirov. Bugun matbuot vazirligimizdagi, administratsiyamizdagi rahbarlarimiz mana shunday odamlarni sekingina chetga chiqarib qo'yish kerak. Chetga butun hozir matbuot kotiblari kattagina ishonch berilgan bularga, juda kattagina ishonch, kattagina obro' e'tibor ham qozongan. Lekin mana shunday odamlar jamiki matbuot kotiblarini obro'sini tushiradi.
bilmadim endi, u albatta Shohrat Abdurahmonovni ichki dunyosini ifodalaydi, u tabiiy o'zidan bir gap qo'shganga o'xshamaydi. U kishi aytyapti, Andijonda viloyatni imijini tushirgani uchun, Andijon viloyatini imijini tushirgan ikkita odam hozircha eng katta tushirgan, bu birinchisi hokim Shohrat Abdurahmonov, ikkinchisi siz bo'ldingiz o'rtoq Botirov, uni matbuot kotibi. A kecha Shohrat Abdurahmonov respublika vazirini hezalak deb so'kkanda nima hech kim qamab qo'ymadi Shohrat Abdurahmonovni? A uni oborib olib kelganda butun nima orqali tarqalib ketdi, ijtimoiy tarmoqlar aytilmagan gap qolmadi. Nimaga bironta aytaylik prokuratura ish ochmadi? Sharof aka, eng so'nggi savol, qisqagina javob. Mana yangi O'zbekiston, yangi saylovlar degan shior ostida o'tdi parlament saylovi. Saylov yakuniga yetdi, qonunchilik palatasi shakllandi. Endi o'sha yangi O'zbekiston, yangi saylovlar degan shiorni ortiga yana ikkita so'z qo'sha olamizmi? Yangi parlament degan. Tom ma'noda yangi parlament bo'lishiga ishonasizmi? Endi men avvalgi harakatlardan ozroq shunga umid bog'lagan edim. Lekin men aytayapman sizga, bu korpusni yaratishda viloyat hokimlarining juda katta roli bor. Endi Farg'onadan yana bir guruhi keladi, senator keladi, deputat keladi. A siz o'ylaysiz, shu Shuhrat G'aniyev tursa bular yangicha deputat bo'la oladimi? Yoki Andijondan keladi. Aytaylik, katta guruh respublika nimalariga, masalan aytaylik Oliy Majlisga, Senatga, o'sha Shohrat Abdurahmonov ularni o'sha kuni hezalak deb e'lon qilaradi agar uni aytganini qilmasa, yoki Xorazmdan, Xorazmdan blogger qizni qamab bo'ladimi? Uni shu paytgacha ruhiy kasalligi bo'lsa, shu paytgacha bilmadingizmi? Endi biz mana shu saylovlar arafasida hokimlarga juda katta imkoniyatlarini ozroq chegaralashimiz kerak. Agar chegaralaganimizda ular prezidentni da'vatiga ham qarshi ish qilyapti. Prezident mana birinchi marta, men avvalgilarda eshitganim yo'q, konstitutsiyani 27 bayramida blogerlarga, jurnalistlarga shunday yuqori baho berdilarki, ularni endi bundan keyin hurmat e'tiborini joyga qo'yish, ularni bugungi oshkoralik uchun fidoi kishilar dedilar. Endi esa ozginagina byudjetingizni etagini bunday bir ko'taring, ichkarida nima qildingiz bu deb alik qilsa, Asaka bo'lsa kerak, menimcha Asaka hokimi sudga murojaat qilyapti. Mana shu odamlar joyida qolmasligi kerak. Agar joyida tursa, shuncha ko'p ma'lumot keltiradi. Menimcha Asaka hokimi bo'lsa kerak. Qarang, Asaka hokimi, uni masalan albatta orqasida viloyat hokimi turibdi, blogerni aldab, haligi o'yin qilib, oldindan planlashtirib, moliya bo'limiga chaqirib, bechara moliya bo'limiga kelib, endi biz bilan bir muloqot qilar ekan degan odamga to'rtta atrofidagini yig'ib qo'yib, nima yasab, malomat yasab, to'xmat yasab, oborib tiqib qo'yibdi. Shundan keyin biz deputatlar to'la yangi deputatlar bo'ladi deya olamizmi? Yoki mana sudlarimiz o'zgardi deya olamizmi? Sud o'zgarmagan bo'lsa, viloyat hokimlarining qarashlari o'zgargan bo'lmasa, yana qancha o'rtada ham odamlar turibdi, endi bularni aytaverib, qaytaverib beti ham qotib ketdi bularni. Saylov komissiyasida Karimov davrini bir haligi nimasi o'yinchisi turgan bo'lsa, mana shular hammasi juda xalaqit beradi yangi parlamentga. Xudo xohlasa, albatta prezidentimiz jihatda yo'llanma beradilar bularga. Endi prezidentni yo'llanmasidan xulosa chiqarsa, ko'zini ochsa, haligi viloyat hokimlarini tahdididan qutulib, o'zlari mustaqil maydonga chiqolsa, yangi parlament bo'lishiga men ishonaman. Lekin hadab orqasiga qaralsa, orqada turgan hokimlarni kechayu kunduz tushiga kirib chiqaversa, hech nima o'zgarmaydi. Yangi parlamentda o'zgarish uchun, o'zgarish qilish uchun juda katta imkoniyat bor. Undan foydalanish kerak. Tamam. Toshkentdan publitsist Sharof Ubaydullayev edi. Rahmat aka. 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 Rahmat aka.